Bugungi ko'rsatuvimizda juda ham ko'p kuchli antiqa mashinalar bo'ladi. Undan tashqari orqangizdan bittangiz 100 litr benzin egasiga aylanishingiz mumkin. Spoiler o'zbekistonga ham kelgan. O'rtoqlar, Almaty Motor Fest 2024 Avtoelonus kanaliga xush kelibsiz. Ketdik, poyaxli, let's go. Aytishlari bo'yicha bu kaban dunyodagi yagonasi ekan. Nimaga ekanligini bo'lsa, orqa tarafga o'tib ko'rib olamiz. KO860 proyektning nomi va kapotining ostida naq 860 ta ot kuchiga ega bo'lgan V12 dvigatel o'rnatilganini anglatadi. Pastroqga qarasak, naq 5 ta vihlob difuzori. Aytishlaricha ushbu proyekt Vengriyada yasalgan ekan. Qancha pul va qancha vaqt orasida qilingani bo'lsa, ma'lumot yo'q. O'rtoqlar yuringlar, buni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Faqat oq rangdagi 07 va pitnashkali melisalar yuradigan mashinada bo'lardi. Mashinaga albatta izohlarda baho berib qo'yinglar. Forsaj Arizona Paul Walker. Franshizaning ikkinchi qismida Brian O'Connor aynan ushbu avtomobil, ya'ni Mitsubishi Eclipse ni haydagan. Bu mashina 98-yilgi bo'lgan va qizil rangda bo'lgan. Egasi 2018-yilda uni xarid qilib, naqd 6 yil davomida barcha qismlarini yig'ib tayyor replikani yasabdi. O'rtoqlar, egasining aytishi bo'yicha bu mashina 6 yil garajda yotgan va oxirgi 1-2 oy ichida mana shu ko'rinishga keltirilgan. Ya'ni yashil rang xuddi filmdagidek, naklaykalar, diskalar, iloji boricha filmdagi mashinaga o'xshatishga harakat qilingan. Saloni va kapot ostida bo'lsa o'zgarishlar yo'q. Xuddi shunaqa 2 litrli turbo dvigatel, salonda ham o'zgarishlar yo'q, lekin eng qizig'i mana bu yerda old panelda Paul Walker haydovchilik guvohnomasi ham bor ekan. Bu mashinani ko'rish uchun kelinglar birgalikda sekin o'tirib olamiz. Pnevma podveskadagi Matiz. Biz o'zbeklar replarmiz, bos bo'lmasak ham shetlarmiz. Chumchuq uyani chachvoramiz, rep aytishni yetvoramiz. Dum-dum bang, ta-ta-ta-bang. Avtomobil legasini hozir topolmadim, lekin boya gaplashganimda buni o'z qo'llar bilan yiqqanini aytdilar. Narxini ham bilmayman, lekin ko'rib turganingizdek ko'rinishi juda ham ajoyib. Yashil xaki rangda, kapotning ostida o'zgarishlar yo'q. Pnevma podveskaga o't qizilgan. Diskalari ham o'zgartirilgan. Salonda bo'lsa ozgina o'zgarishlar mavjud. Oddiy Matiz haydab yuradigan odam bunga o'tirsa sal qiynalsa kerak. Yerda o'tirgandek bo'lasiz. Ko'rib turganingizdek rul Lacetti'dan qo'yilgan. Juda ham ajoyib ko'rinishda, o'rindiqlarga ham alohida mehr berilgan. Akustika tizimi, uskunalar panelini ko'rsatkichlar ham alohida o'zgartirilgan. Tomi oddiy mato elementlariga o'zingizlar albatta izohlarda baho berib ketinglar. O'rtoqlar, bu mashinaning egasi Pnevma Sher mashinani Toshkentdan o'zlari haydab ketdilar. Menimcha bu okaga qoyil qolish kerak. O'ylashim bo'yicha bugungi festivalda bizani mashinalarimiz yuqori pog'onalarni egallashi aniq. Almaty Motor Festidagi O'zbekistondan yana bitta vakil. Bu mashinani ko'pchilik tanisa kerak. Infiniti FX35 20 ming dollar nimaga ketgan deb o'ylaysizlar? Hozir qisqacha ko'rib chiqamiz. Ajoyib yashil rang, custom obveslar, kapotiga alohida izohlarda baho beringlar. Avtomobilga 20 ming dollar asosan tashqi ko'rinishga ketgan. Diskalar, salon o'zgarishsiz qoldirilgan. Kapotining ostida Stage 2 280 ot kuchi 3.5 litr hajmdagi dvigatel. Undan boshqa o'zgarishlar yo'q. Yuringlar salonni ko'rib chiqamiz. Aytganimdek, salonda hech qanday o'zgarish yo'q. Stok holatda qoldirilgan. Faqatgina davlatimiz ramzi O'zbekiston bayrog'iga alohida baho berish kerak. Yo'lda zerikmaslik uchun akamiz o'zlari bilan Jokerni ham olib ketdilar. Yo'lni ko'rib ketish uchun orqaga o'tkazib qo'yibdilar. Joker, знаете, такой персонаж. Вот он для меня идеал. Ana endi men sizlarni yoshligingizga qaytaraman. Taksi filmi va Daniel hamma tanisa kerak. Ushbu festivalda xuddi Danielnikidek bo'lgan Peugeot 406 turibdi. Qizig'i shundaki, avtomobilni tashqi ko'rinishi xuddi filmdagidek taksini mashinasiga o'xshab birga-bir qilingan. Albatta, uchadigan qanotlari yo'q-u, tashqi ko'rinishidan ajratish qiyin. Kapotining ostida V6 3 litr hajmga ega bo'lgan dvigatel o'rnatilgan. Korobkasi bo'lsa 5 pog'onalik mexanika. Avtomobilning egasining aytishicha, diskalari ham xuddi kinodagidek original o'rnatilgan ekan. O'ylashim bo'yicha, bu mashina ko'pchilikka qiziq va uni xarid qiladiganlar oramizda bo'lishi mumkin. Hozir sizlar bilan bitta ish qilamiz. Mashinaning egasi uni sotaman deyapti. Bu yerdagi pul bilan 5 million 800 tenge, ya'ni taxminan 12 ming dollar.
Mashinani rasmga olamiz. Hamma rasmlarni olib bo'lganimizdan keyin esa uni Avtoelon.uz saytiga joylaymiz. Xo'sh, 99-yil, V6 3 litrli dvigatel, hamma xarakteristikalarini yozib, o'rtoqlar, narxini yozib qo'yaman. $12,000 bu rastamoshkasiz. Rastamoshka qancha chiqishini va yetkazib berish qanchaga tushishini bo'lsa, izohlarida yozib ketaman. Qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi havolaga o'tib, mashinani bemalol xarid qilishingiz mumkin. Egasi nomerini ham albatta qoldirib ketamiz. Ko'rib turganingizda, Avtoelon.uz'da istalgan mashinani sotish yoki sotib olish mumkin. Avtoelon.uz avtomobillarni sotib va sotib olish uchun eng qulay ilova. Bepul yuklab oling va foydalaning. Qaytgancha, bu mashinani xarid qilganingizdan keyin bunaqasi faqat sizda va Luk Bessonda bo'ladi. $19.32. Keyingisi esa V10 dvigatelga ega bo'lgan Audi R8. Crazy. It's like a Batmobile. Wow. Wow. This is crazy. Lamborghini Aventador, Mercedes SLS va albatta Porsche 911 Turbo S. Aytgancha, mana bu tepadagi havola orqali kanalimizda Porsche 911 Targa Torresni to'liq test drive'ini ko'rishingiz mumkin. Bu sizlarga labo emas, bu umuman boshqa avtomobil. Shu o'rinda konkurs. Agarda kim izohlarda bu mashinaning markasi, modeli, tarixi va eng asosiy fishkasini yozib qoldirsa, o'sha odamga 100 litr 95-inchi benzinni sovg'a qilamiz. Qani ket. O'zbekistonda ZIL yuk tashish uchun ishlatilsa, bu yerda ZIL tuning proyekt qilinibdi. Kabina ZILniki, 10 cm cho'ktirib, tomini pastga tushirishdi. Qolgan barcha detallar custom, ya'ni qo'l mehnati. Egasi bilan gaplashganimda ushbu avtomobilning kuzovini to'liq bo'yog'i o'zbeklar tomonidan bajarilgan ekan, ya'ni sifat O'zbekiston. O'zbegim uchun jonim fido. Nafaqat tashqi ko'rinish, balki kabotini ostidan ham tuning qilingan. Bu yerga 4.3 UZ dvigatel o'rnatilgan. O'zbekistondagi 131-chi Zilla bu asosan samosval, ya'ni orqasi otiladi va bu mashina ham undan mustasno emas. O'ylashga 3 soniya vaqt. Nima deb o'ylaysizlar? Bu mashinani nech pulga sotishgan? $31,000. Mashina 31 ming arziydimi? Yo'ki yo'q. Izohlarda yozib qoldiringlar. Qo'ylar, ikkita odam qo'ylar. Ketadiganlar bormi? Qo'ylar. Bugungi shouda zamonaviy Lexus LX, Toyota Land Cruiserlarni dodalarini uchratish mumkin. Avlodlari har xil. Qiziq shundaki, mashinalar shunaqa zo'r holatda saqlangan, kerak bo'lsa ertaga toqqa chiqib ketishga tayyor. Uncha-muncha zamonaviy toqqa mo'ljallangan mashinalar shunchaki. Yana bitta ma'lumot ko'rib turganingizda, bu yerda Toyota yozuvi o'rnatilgan, ya'ni brendning birinchi logotipi yozuv ko'rinishda bo'lgan. Toyota kompaniyasi o'zini yangi Prado 250 modelda ham, eski modellar hurmatiga aynan Toyota yozuvini o'rnatishga qaror qildi. Biz ko'rgan logotipdan voz kechgan holda albatta. Mana bu suratdagi mashinani ko'ryapsizlarmi? Bu Ford 350. 5 yil vaqt va $35,500 uni mana bunday ko'rinishga keltirdi. Avtomobilning saloniga ham juda katta mehr berilgan. Bu amerikaliklar yoqtiradigan katta hajmli avtomobillardan biri. Agarda Bigfootlarni asosiy zo'r ko'rinishlarini ko'rmoqchi bo'lsangizlar, Welcome to United of States. Tilda muammo bo'lmaydi. Amerika, Texas, Nevada'sida juda ham ko'p o'zbeklar mavjud. Shuning uchun albatta borib ko'rib kelishingiz mumkin. Baliq ovi, uzoq masofaga va tog'li hududlarga oilaviy sayohatlar uchun juda ham qulay bo'lgan avtomobil. Pikapni orqasiga shunaqa zo'r joy qo'yishibdiki, bittagina matrasni yotqizib, xolasiz oilangiz bilan xolasiz o'zingiz bemalol dam olishga chiqishingiz mumkin. Tarafimda yerga o'tirib olgan pneuma podvezkadagi Volga bo'lsa, o'ng tarafimda osmonga ko'tarilib turgan ajoyib Volga. 24-inchi diskalar, 24-inchi Volgada. Mana bu deyarli bagi ko'rinishga ega avtomobilga qaranglar. Qachonlardir bu Toyota Surf bo'lgan. Egasi oldini orqasini kesib tashab, uni shu ko'rinishga keltirgan. Mamitda bo'lsa, bahaybat V8 dvigatel o'rnatilgan. Ko'rib turganingizdek, mashina shunchaki asfaltda ko'rgazmada turibdi. Lekin uni asosiy yuradigan joyi mana bu yerda.
Tesla Cybertruck'ga ko'pchilik eshitgan va ko'rgan bo'lsa kerak, albatta internetda. Hayotimda men ikkinchi marta ko'rib turishim. O'rtoqlar, bu mashina futuristik tashqi ko'rinishdan boshqa nima bera oladi? 603 ta ot kuchi va 0 dan 100 gacha 4.3 soniya. Eng asosiysi, ajoyib ko'rinish va barchaning e'tibori sizda bo'lishi aniq. Yo sachragan bunga. Rahmat, aminman. Mercedes ishqibozlari albatta sevishi bilishadi va uni yaxshi ko'rishadi. Sizlarga mana ajoyib rangligisini topdik. O'zbekistonda sevishi juda ham yaxshi ko'rishadi. Avtomobillar rangidan tashqari nimalar bilan maqtana olishi mumkin? Bu yerda 507 litr hajmdagi kompressorli dvigatel o'rnatilgan. Dunyoda yagona ekan. Naqd 700 ta ot kuchi. Ovozni eshitib ko'rasizlarmi? Bizani ko'rayotganlarning orasida qirg'izistonliklar bo'lsa, assalomu alaykum. Tilani bolalaringizlar ham Qozog'istonga yetib kelishibdi. Qaraylar o'rtoqlar, E34-chi kuzovidagi Alpina. Hozirgi vaqtda bunaqa holatdagi mashinani topish juda ham qiyin. Egasiga albatta respekt. Bugungi shouda menimcha bu mashina ham yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'ladi. Davom etadi. Bizani ko'rsatuvimiz bo'lsa, o'z nihoyasiga yetib qoldi. O'rtoqlar, bugungi shouda juda ham ko'p ot kuchlari, lowrider stilla va antiqa tuning proyektlarini uchratdik. Lekin hammasining orasida men uchun eng favoriti bu albatta Matiz. Buniyamma podveska degisi. Siz bo'lsa, my friend, o'z tanlovingizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Sizlar bilan har doimgidek Mahmud Sobirov va Avtoelon News kanali bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha. Xayr.